Azad Nazar, men Sarvar Usmon. Bugungi suhbat ko'rsatuvimiz nomiga mos bo'lmasligi mumkin. Bugungi suhbat ko'proq subyektiv nazardir. Suhbatdoshim 23-dekabr juma oqshomida hujumga uchragan jurnalist Abduqodir Mo'minov, Ko'zgu axborot xizmati rahbari. Assalomu alaykum Abduqodir. Assalomu alaykum. Biroz o'zingizga kelib qoldingizmi? Ancha yaxshiman. Xudoga shukr. Kayfiyat yaxshimi? Endi kayfiyat yaxshi emas. Ko'rgan bo'lsangiz qanchalik bir juda yomon ishlar bo'ldi. Kimlar nimadir qilayotganligini juda yaxshi sezib o'tiribman, bilib o'tiribman. O'shaning uchun kayfiyat yaxshi emas, lekin sog'ligim hammasi joyida. Tan jarohati yetgani yo'qmi o'sha kuni? Yetdi. Sudmed ekspertizasiga bordim. Shanba kuni qabul qilmasa ekan o'zi, lekin vaziyatni tushuntirib shunaqa holat, tezroq ekspertiza qilib qo'yish kerak buni, ko'rib qo'ying dedim. Shu yo'q-yo'qni ushlab ko'rdi, tekshirib ko'rdi, santimetr bilan o'lchab ko'rdi, qabul qilib oldi. Ma'lumotnoma berdi. Hech qanaqa ma'lumotnoma bermadi. Dushanba kuni kelsangiz ma'lumotnoma beramiz dedi, lekin bugun borolmadim, ayrim ishlar bilan sabab bo'lib. Jarohatni jiddiyligi haqida nima dedi doktor? Hech nima demadi, o'zi aytganman, shanba kuni ish kunimiz emas dedi, lekin iltimos qilib so'raganimiz uchun qabul qilib bizni o'sha tekshirib olib qoldi hujjatimizni. Tushunarli. Bunday yechimga asosan bor. Haqiqatdan biz kelganimizdan keyin yana bitta odamlar tekshirishni ichki ishlar xodimlari shu o'sha sudmed ekspertizaga o'sha yangi tashmi deyiladi o'shani orqa tomondagi joyga jo'natganligini aytsa ham bu ish kunimiz emas deb ularni qabul qilmadi, lekin bizni qabul qildi vaziyatni tushuntirganimizdan keyin. Tushunarli. Nima qildimi? Nima qildim? 23-dekabr juma oqshomida sizga qilingan hujum tafsilotlarini, hujumdan keyingi voqealarni, Abduqodir, video chiqishlaringizni kuzatib kelayotgan ko'p ming kishilik auditoriyangiz bilib bo'ldi. YouTube'dagi Ko'zgu kanalingizga 231 ming kishi obuna ekanligini aytish men aytayotgan auditoriyaning qanchalik kattaligini tushunish uchun yetarli. Qolaversa, siz bilan bog'liq insidentdan Ko'zguni ko'rmaydiganlar ham xabar topib bo'ldi. Biroq shunga qaramay bir qator savollar bor va bugun ularni sizga bermoqchiman. Keling, gapni bir chetdan, hujumning o'zidan, uning tafsilotlaridan boshlaylik. Nima, qachon, qayerda degan tamal savollar javobidan boshlaylik. Demak, 23-dekabr oqshom soat 10 dan bir necha daqiqa o'tgan payt. Marhamat. Shu bir tanishimni bir joyga ovqatlanish shoxobchasiga tashlab qo'ydim. Shundan keyin to'g'ri uyga keldim. Uyga kelganimdan keyin mana barchaga aytib bergan holatim kutilmaganda bir nechta noma'lum odamlar mashinamga qarab yugurib keldi. O'zim ham birinchi hayron bo'ldim. Lekin mashinani joylashtirish paytimda ular menga hujum qilmadi. Joylashtirib bo'lganimdan keyin bir yigit sekingina keldida, bir taxminan 5-6 metr naroqda turib, 18-dan qayerda bilmaysizmi, bir kishida ishimiz bor edi dedi. Men shubhalanganim uchun, yo'q, men bu yerda yaxshi bilmayman, bu yerda yashamayman, yo'q, menga yaxshi tanish emas dedim. Keling, shu joyda voqeaning o'zingiz e'lon qilgan video tasvirini ko'raylik, keyin davom ettiramiz. Mana yurib kelyapti. Hozir sekin boryapti, mana yugurib kelib boshladi bir nechta shaxslar, noma'lum odamlar. Uchtasi bor. Uchtasi ko'zga ko'rindi, mana sekin burilyapti mashin. Burilib keldi. Mana endi bu yoqdan hozir maskali, ikkita maskali sekin yurib o'tdi mana bitta. İkincisi mana yurib o'tib ketyapti. İkkita maskali. Ko'ring, o'zini tutishiga qarang buni. Hozir mana bu yoqdan ham bittasi ko'rinib qoladi. Sekin bu yoqqa o'tib ketadi mana. Keyin yana iziga qaytadi. Bunaqangi nimalardan o'tish juda qiyin, chunki u hozirgi mana shu kichkina narsalarga dosh bera olmaydi. Mana mashinamni joylashga harakat qilyapman. Vazirliklar, prokuratura, boshqalarni
joylashga harakat qilmani. Sekin olib borib qo'yishga harakat qilib qo'yib bo'lganimdan keyin mana nima bo'lyapti? Mana ko'ring. Bu suiqasdmi yo 164 bosqinchilikmi? Yaxshilab eshitib qarang. Mana sekin kelyapti. Mana nima bo'ladi? Ular maxsus tayyorlangan odamlar emas, lo'qillab yurishini ko'ryapsizmi? Abduqodir, hozir hujumgacha sizni sharhingiz ketdi va bu sharh tushuntirishlaringiz keyin qo'shilgan o'sha videoga. Keyin yozgansiz, keyin qo'shib qo'ygansiz. Men birinchi marta ko'rayotganimda chalg'idim-da, o'sha tomoshabin ham chalg'ishi mumkin. Qanday qilib Abduqodir o'sha hujum bo'lmay turib bu gaplarni qayerdan bilgan degan bir g'alati savol keldi, keyin tushunib oldim. Videoda voqealar ketma-ketligi uzluksizmi yoki u montaj qilinganmi? Qiziqayotganim, tayoq bilan oynalarni sindirishni boshlagunlaricha ular sizga biror nima dedimi yo'qmi? Boyaroq boshladingiz, kimdir kelib so'radi dedingiz, shuning uchun qiziqayapman. Montaj bormi bu yerda? Mashinni o'chirganimdan keyin o'sha boyaga noma'lum bitta yigit mashinni o'chirgandan keyin bilasiz video syomkasi ham o'chadi. Shunday qilib ishlangan bu video yozadigan apparatlar, kameralar. Xullas, mashinni o'chirganimdan keyin o'sha noma'lum shaxs mendan 18-chi dom qayerda bir kishi bilan gaplashishimiz kerak edi dedim. Men bilmayman dedim. Oyna tushirilgan. Oynangiz tushirilgan. Oynam tushirilgan edi. Chunki o'zim ham hayron bo'ldim-da, nima qilibdi ekan bu yerda maskali odam deb oynani o'zim tushirdim so'ramasdan turib. Adashmasam agar. Keyin u gapini gapirdi, keyin yana bir marta tushasizmi bu narsa so'ramoqchi edim sizdan dedi. Tushasizmi mashina bu narsa so'rasam bo'ladimi dedi. Keyin birdaniga shubhalandim-da, o'sha gapirgandan keyin mashinni yoqdim. Mashinni yoqdimda yana bir hayratlanib ozgina bir turdim. Qo'lida biror narsa bormidi, yo'qmidi? Aynan uni qo'lida hech narsa yo'q edi. Qo'lini ikkita manday nima deydi? Kurtkami, nimadir kiygan, o'shanga qo'lini tiqib olgan edi. Ana shunday turgan holatda edi u. Balki bordir, balki yo'qdir, kechasi edi. Yana biroz qiziq holatni aytib beraman sizga. Aynan o'sha kuni o'sha yerda yonib turadigan chiroqlar o'chirilgan edi. Domimizni oldida tepadan odamlarni keldi ketisini bir sessa bo'ladigan darajada chiroqlar yonib turadi. Nimagadir aynan o'sha kuni chiroqlar o'chirilgan. Balki butun mavzeda yo'qdir. Balki qo'shni domlarda ham yo'qdir chiroqlar. Yo'q, e'tibor qilsangiz, podezdning tagidagi yonib turgan chiroq bor, kamera bor. Lekin yo'limizda bu yoqda yo'lni yoritadigan chiroqlar o'chirilgan edi. Xo'p. Boshqa kunlari Xo'p, o'sha noma'lum shaxs sizdan 18-chi domni so'radi, qo'lida hech narsa yo'q edi, chiroqlar o'chirilgandi. Undan keyingi soniyada nimalar ro'y berdi? Keyin shubhalandim-da, mashinni yoqdim. Mashinni yoqqanimdan keyin pastga tushasizmi degandan keyin tushmaganimdan keyin sekin oynani ko'tarishni boshlagan edim. O'sha o'zingiz ko'rganingizda bu yoqda sekin mashina orqasidan kelib men turgan tarafdan birdan oynani urib mana shunaqa ishlar bo'lib ketdi. Men u yerdan kutilmagan ish bo'lgani uchun o'zimdan o'zim savol tug'ildi. Men nima qildim? Kimga nima qildim? Hech kimga hech narsa qilmaganligim uchun birdan shu savolni berdim. Men nima qildim dedim. Nimaga bunday qilyapsizlar degan maqsadda. Keyin boshimga o'sha bita deb aytilar ekan, beysbol tayoqchasi
o'sha bilan bir zarba kelib tushdi. Keyin bu yoqdan ham kimdir yuzimgami, kallamgami mushlab tushirgandan keyin meni mashinadan tortib chiqarib olishga harakatlar qanaqadir boshlanib, bu yoqqa chiq deb eshikka yopishib, bir boshqacha kuchli bir harakat bu boshlagandan keyin o'ylab o'tirmasdan bu yerda ular bilan tortishib, talashib o'tirmasdan tezroq qochib ketish kerak degan o'sha bu yoqdan ham deyapsiz. Demak, yoningizdagi eshik, passajir eshigi ham ochilganmidi? Ochishga ulgurishdimi? Yo'q, qarang, boya aytdim-ku sizga, shubhalanganim uchun mashinada, Cobalt mashinada ichida shunaqa holat imkoniyat borki, bitta knopkani bossangiz, to'rtta eshik ichidan yopiladi. Tashqaridan hech kim ocha olmaydi. O'sha shubha menda tug'ilgandan birdaniga mashinada ichida bo'lsam ham o'sha knopkani bosdim, to'rtta eshik yopildi. Ular eshikni ocha olmagandan keyin ana so'kinib turgan bittasi gapirganki, bu yoqqa chiq falon qismodan degan. Chunki eshikni ocha olmadi ular. Eshikni ocha olmagan bilgandan keyin ham ikkita oynani ham sindirib, men sug'urib olmoqchi bo'ldim mashinada ichidan urib. Lekin shuni birdan sezganim uchun bu yerdan tezlik bilan ketish kerak deb ochishga muvaffaq bo'ldim. Qarang, tezlik bilan ketar ekansiz, mashina to'g'ri ketyapti-da, siz hali to'xtash joyi to'xtaydigan, batamom to'xtaydigan joyga burilib ulgurmaganmidingiz? Yo'q, mashina to'g'ri ketmagan, e'tibor bering. O'sha yerda Damas turibdi oldimda, yonboshimda, yaqinimda Cobalt turibdi. O'sha Cobaltga ham yoki Damasga ham tegib ketmay, ertaga menga ham yoki bo'lmasa ularga ham bir mashinasiga muammo bo'lmasin deb ehtiyotkorlik bilan iloji boricha rolni burib chap tomonga burib, keyin boyaga chiqib, stankadan chiqib ketadigan joydan chiqib, keyin o'ngga burib, to'g'ri ketdim. To'g'ri chiqqanimdan keyin yo'lga chiqqanda chapga burilib, katta ko'chaga qarab ketdim. Mashinangizga asosan o'sha beysbol tayog'i bilan zarba berildi, keyin hisobini chiqargandirsiz. Nechi marta urishibdi? Nechta joyiga? Kimdan, menimi? Yo'q, mashinangizni. Op, orqa oynalarini urmagan, faqat oldi ikkita yon oynasini urgan va oldi lavaboyni pachoq qilib tashlagan. O'sha beysbol tayog'i bilan boshingizga ham tushdimi zarba? Ha, tushdi. Mana hozirgacha og'rig'i seziladi. Qo'l tekkisa yaxshigina og'riydi. Ovqatlansam, jag'imni qisadigan bo'lsam, og'riq yana seziladi. Hozir o'zimni akam shifokor, ya'ni okulist bo'lgan uchun, dori-darmonlar bo'yicha tushungani uchun mana shu dorilarni ichdi, bir nechta dorilarni tashlab ketdi. Hujum taxminan necha soniya davom etdi? Necha sekund yoki minutga cho'zilmagandir? Yo'q, taxminan bilmadim, videoni o'zida turibdi. 10 sekunddir, 15 sekunddir, 20 sekunddir shunaqa atrofda. Va shundan keyin siz o'sha joydan, voqea joydan qochib qutuldingiz. Abduqodir, hujum arafasidagi bir necha kun ichida ortingizdan birov kuzatayotganini sezganmisiz? Qandaydir tahdidli qo'ng'iroqlar bo'lgandir yoki bo'lmaganmi? Yo'q, men bir masala bo'yicha Yunusoboddagi, hozir nomini eslolmayapman. Kecha ham shu nomini aytdi, esimda qolmadi. Shu bir mehmonxonaga bor, bir kishi bilan gaplashdim ayrim masalalar bo'yicha. O'shanda borayotganimda mehmonxonaga kirish jarayonida ikkita yigit birinchi mashina raqamimga qaradi, keyin menga qaradi, keyin birdaniga ko'zini olib qochdi. Qanaqadir sal bir o'zini boshqacha tutdi. O'sha paytni o'zida o'ng tomonimda o'sha yigitlar, ikkita yigit menga qaragan bo'lsa, chap tomonimda bir jentra turgan edi. Jentrani oldida ham ikkita yigit turgan edi. Bittasi jentradan tashqarida, bittasi jentrani ichida turgan edi. Endi raqami bormi yo'qmi o'sha payt e'tibor qaratmagan. Keyin mehmonxonaga kirib, o'sha tanishim bilan gaplashdim u bu narsalarni. Keyin qaytib chiqib ketayotganimizda ham o'sha tanishim sizni kuzatayotganga o'xshaydi, qanaqadir. Qarang, hozir biz chiqishimiz bilan 2-3 ta mashina o'taldi, ya'ni yurg'izmoqchi bo'lyapti o'z-o'zidan. Sizga shubhalanmayapsizmi dedi. Bo'lsa bordir dedim, ko'p meni kuzatadi dedim. Keyin shu chiqdim, ovqatlanadigan joyga borishini aytdi, o'sha joyga tashlab qo'ydim. Keyin uyga qaytdim.
şu Jahongir Muhammad'ni Rasul Kusherbayev haqidagi bildirgan fikrlarini eshitib uyga qaytib kelayotganimda kirib kelganimda shu ishlar sodir bo'ldi. Bundan tashqari Melisaga aytdingizmi shunday voqea bo'lganini Melisaga aytdingizmi? Hammasini aytdim. Xo'p. Undan tashqari deyatuvdingiz. Adashmasam aytdim. Endi bu o'tgan holatlarni yana o'ylab ko'rib esingizga tushaveradi sekin-sekin. Balki aytmagan joylarim bo'lsa, mana yana aytib, o'zlari ham yana bu narsani bilib olishi mumkin. Lekin yana bu narsalarni esladim, bir necha kun oldin bir masala bo'yicha bir ma'lumotni olish uchun kechasi soat 1-2-3 gacha bir joyda bir kishini kutishimga to'g'ri kelgan edi. Bu holat 3-4 kun davom etdi, ya'ni o'sha kishi bilan uchrashib, o'sha bir ma'lumotlarni surishtirishlariga kerak bo'ladigan narsalarni olishim uchun qiziq jihati aynan bir joyga borib kutganimda aynan shu tasvirda ko'ringan bo'ybastli yigitlar jentrada o'sha aytayotgan joyimda kutgan holatim bo'yicha bir yarim soat, bir soatdan keyin qarama-qarshimga kelib, bir taxminan 50-60 metr nariroqqa qarama-qarshimga kelib, to men u yerdan ketmagunimcha mashinasi o'taltirmadi yoki masalan shu zavod deylar, zavod qilmadi. Mana shunaqangi holatlar bo'lgan edi. Xo'p, hozir aytish shart emas. Qarang, hozir agar bilsangiz, hozir aytish shart emas. Ana o'sha mehmonxonada yoki undan oldingi voqeada bu jentra deyapsiz. Davlat raqamini eslab qo'yamisiz yo'qmi? Gapam shunda-da, mana xodimlar, ichki ishlar xodimimi bilmayman, xavfsizlik xodimimi nima uchun fleshkamni o'g'irlab ketdi o'zimdan so'ramaydi. Chunki o'sha fleshkaga aniq tushgan edi shu. Chunki u video antiradarni video registratorida anchagina tiniq yozar edi. Fleshka masalasiga qaytamiz. Fleshka masalasiga qaytamiz. Demak, o'sha fleshkada o'sha nomerlar bor va tergov bir xolis tergov o'tkaziladigan bo'lsa, shunga umid qilamiz. Ana o'sha raqamlarni ham balki tekshirib ko'rishar. Hujumdan qochib ketganingizdan keyin bir muddat o'tgach voqea joyiga qaytganingiz, qaytayotganingizni ham tasvirga tushirgansiz. Hozirgina meni uyimning oldiga kelib, noma'lum shaxslar, maska taqqan shaxslar urib do'pposlab ketdi. Mashinamni ham urib do'pposlab, esh oynasini sindirib, har narsa qilib ketdi. Men buni darrov sezganim uchun mashinada o'taltirib qochishga muvaffaq bo'ldim. Kutilmagan shaxslar adashmasam bir 5 kishi atrofida edi. Mana shunday qilib endi O'zbekistonda ko'cha qonunlari ishlaydigan bo'lyapti shekilli. Hozir mana kallamga ham urdi, mashinada ham mana urib dabdalasini chiqardi, mana ko'rishingiz mumkin. Mana nima qilib ketdi? Hozir mana yana qaytib kelyapman. Xudo biladi nima bo'ladi, nima qo'yadi. O'shaning uchun efirni yoqib kelyapman. Jahongir Otajonovni qanday urib o'ldirib ketmoqchi bo'lgan bo'lsa, bilmadim, Jahongir Otajonovni urmagan, bular meni o'ldirmoqchi bo'ldi, ochiqdan ochiq. Shu joyda ikkita savol Abduqodir. Nima uchun o'zingizga qilingan hujumni xonanda Jahongir Otajonovga qilingan hujumga qiyosladingiz? Bular deganda kimlarni nazarda tutyapsiz? Xo'p, buni kechagi chiqqan aslidan Kamolov, ya'ni do'stimiz bilan qilgan chiqishimizda ham ta'kidlab o'tdim. Eslasangiz, Otajonov ham Mirziyoyevni iste'fosini so'rab, Mirziyoyev keting degan edi. U ham qandaydir partiya ochish yoki biron bir harakat qilib, mana shu hukumatda bo'layotgan siyosatchilarni bir o'ta nima deydi, talon-taroj qilayotgan, xalqni mensimayotgan, ochiqcha xalqni ustidan kulib, xalqni qo'pol qilayotgan, bir tinga ham olmayotgan holatiga achinib, juda ko'p tanqidlar qilib boshlagan edi. Va shu tanqidlarni ichida boya aytganimdek, Mirziyoyev keting, iste'fo bering deb boshlaganidan ozgina vaqt o'tib, unga xuddi mana shunday harakatlar amalga oshirildi. Shuning uchun o'sha payt kallamga kelgan narsa ham aynan shu Jahongir Otajonov mana shunday qilingan edi, menga ham shunday qilin degan fikrga keldim. Bundan tashqari xabaringiz bor, mana bir partiya tuzmoqchi bo'lib, qanaqadir gaz muammolari bo'lgandan keyin gaz muammolarini hal qilish uchun hukumat o'ta bir nima deydi, sharafsizlarcha jim turib
xalqni aldab, nima qanday qayerga ketyapti gaz? Gazni eksport qilib sotib turib, xalqqa hisobot bermay qanchasini masalan mana Xitoyga 148 million dollarga gaz eksport qilingan ekan, Xitoyning o'zi buni ma'lumotni beryapti oktyabr oyida. Lekin O'zbekiston o'shani 91 million dollar eksport qildik deb ko'rsatyapti. Orada deyarli 60 million dollar yo'q. Qayerda kimni cho'ntagiga ketgan bu haqda ham hech qanaqa bir prokuratura ham o'rganmadi, xavfsizlik ham o'rganmadi, jimjit. Shu masalalarni o'ylab bir partiya tuzish haqida agar xalq partiya tuzmasa, bundan keyin bundan 5 battar bo'ladi deb chiqishlarimni boshlagan edim. Nimaga bu gapni aytayapman? Bu ham bog'liq bo'lishi mumkin deb, chunki Allaqulovni ham bilasiz, u ham partiya tuzaman deb. Endi Allaqulov men qarayda Abduqodir. Allaqulov masalasi, Jahongir Otajonov masalasi alohida boshqa masala va ular siyosatga kirishga harakat qilishgan edi. Allaqulov hanuz davom etyapti. Menimcha Jahongir Otajonov bu harakatlarni to'xtatgan. Siz esa jurnalistsiz va shu masalani oldinda yana gaplasharmiz, alohida gaplasharmiz. Demak, ana o'sha davlat rahbariga ni qilgan tanqidlaringizni oqibati deb o'ylayapsiz. Bular deganda kimni nazarda tutdingiz? Bular deganda o'sha tanqidimni nazarda tutib aytayapsizmi? Ha. Bular. Endi o'sha Toshkent viloyat gapiring. Toshkent viloyat prokuraturasini oldiga borib gapirganimda aynan o'sha paytda Shavkat Mirziyoyev parlamentga navbatdagi soxta yolg'on murojaatini qilyatdi, xalqni yuziga o'ylab o'tirmasdan yolg'on gaplarni gapirayotgan edi. Chunki misolini men Toshkent viloyat prokuraturasini oldida ko'rib turgan edim. Ya'ni Toshkent viloyat prokuraturasini qasrday qilib juda bir mo'jaz qilib ko'tarib qo'yibdi. Ichlari juda go'zal, juda yaxshi. Lekin uni devoridan chiqqaningizdan keyin islohot tugaydi. Yo'q, hech narsa. Voy, uzr. Uzr. U videoni men ko'rdim, alohida gaplashaylik. O'sha prokuraturaga borganingizni ham gaplashmoqchiman bugun. Endi hozir siz o'zingizga qilingan hujumni o'sha siyosiy qarashlaringiz bilan bog'ladingiz. Umuman esa jurnalistik faoliyatingiz bilan bog'layapsiz-da. Bu haqda voqea ortida qilgan chiqishlaringizda aytdingiz, hozir ham aytyapsiz. Nimaga asoslanib shunday deyapsiz? Nima uchun siz o'zingizga qilingan hujumni jurnalistik faoliyatingizga bog'layapsiz? Boshqa versiya yo'qmi? Balki maishiy, oilaviy, do'stlar bilan, dushmanlar bilan bog'liq boshqa versiyalaringiz yo'qmi? Yo'q, meni shaxsan o'zim men birovni dushman deb bilmayman. Chunki dushmanchilik harakatlari bo'lib, bu bilan bir mojaro yoki masalan qasdlashgan joylarim bo'lmagan. Va oilaviy hech qanaqa hech kim bilan muammoim ham yo'q. Biron bir do'stlarim bilan, o'rtoqlarim bilan ham bunaqa bir ziddiyatli kelishmovchiliklarim ham yo'q. Lekin o'sha bitta gap Toshkent viloyat prokuraturasiga borib, mana shularni oshkora, ochiq, mana rivojlangan mamlakatlarda kimningdir soxta harakatlari, soxta siyosati, faoliyatini ochiq-oshkora, senzurasiz asoslarga, faktlarga tayanib gapirsa, xuddi shunday gapirishga harakat qildim. Va o'sha yerda ham sizlarda e'lon qilingan Otabek Umarovni ukasi, Oybek Umarovni O'zbekistonda bir qancha zavod, fabrikalarda ulushdorligi paydo bo'lib qolgani va bu aynan Shavkat Mirziyoyevni siyosatga kelganidan keyin juda bir rivojlanib, gullab, yashnab ketganligini misol qilib gapirgan edim. Hech kimni haqorat qilmagansiz shaxsiy hayotda. Hech kimdan qarzingiz yo'q, shundaymi? Balki katta qarzingiz bordir. Yo'q, unaqa katta qarzim yo'q. Qarzim bor odamlar yaxshi odamlar, unaqa qiladigan odamlar emas. Boya nimaga hujum paytidagi voqeaga yana bir bitta savol bilan qaytay. O'sha hujum qilganlar sizga faqatgina qilganlardan biri sizdan faqat 18-dom qayerda ekanligini so'radi xolosmi? Undan boshqa hech qanday gap aytishgani yo'qmidi? Yo'q. Faqat mashinadan tushishimni so'radi, tushmadimda shubhalanib hech mashinada o'taltirib keyin harakatlari o'zimga bir g'alati tuyulgandan keyin sekin turib
eshikni yop, oynani ko'tarmoqchi bo'lib, deyarli ko'tarilgan chog'ida mana shunaqa kelib suiqasd uyushtirmoqchi bo'ldi. Xo'p, voqeadan ko'p o'tmay Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi u haqda voqea to'g'risida rasmiy bayonot tarqatdi. Boshqarma holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining bosqinchilik nazarda tutilgan 164-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilganini, tergov harakatlariga kirishilganini ma'lum qildi. Lekin kechagi efiringizda ichki ishlar xodimlari harakatlaridan noroziligingizni bildirdingiz. Ularning qanday harakatlari sizga ma'qul bo'lmadi? Birinchidan, fleshkani tegishli tartiblarda o'sha akt qilib oldik dedi. Yolg'on gapirdi, qip-qizil yolg'on gapirdi. Uni ustiga shuncha fleshkani olganliklarini o'zlari ham tan olib turib, lekin haligacha mana bergani yo'q videoradardagi fleshkani. Va o'sha beysbol tayoqchasini ham mana Asliddin Kamolov fosh qilgan, hech qanaqa bir aktsiz ko'tarib yoki xolis guvohlarsiz uni rasmiylashtirib olib ketmaganligini. Keyin videoni yaxshilab qaraydigan bo'lsangiz, ular talon-taroj qilish emas. Ochiqdan ochiq jonimga qasd qilish uchun harakat qilganliklari, to'g'ridan to'g'ri boshimga urgan, agar tanamni boshqa joyiga urib qanaqadir harakat qilganda tushunardim. Bosh eng muhim joy. Yaxshilab ursangiz, miya qatig'i chiqib ketib o'lishi ham mumkin. Va aynan boshimda mana shu qismiga juda qattiq zarba bergandan keyin o'ylab o'tirmasdan yo'ldan ketishga majbur bo'ldi. Mana shunda holatdan keyin qanaqasiga aslida 164 bo'lishi mumkin. Ular bosqinchilik qilib meni bir mol-mulkimni olish uchun emas, to'g'ri telefonimni olib qo'ydi. Telefonimni olib qo'yganiga sabab telefonim o'sha payt yoniq turgan edi. Menimcha ular syomkaga qilyapti deb o'ylagan bo'lishi ham mumkin. O'shaning uchun telefonimni olib qo'ydi qo'limdan. Hujumchilar ortingizdan quvishi mumkin edi, lekin bunday qilishgani yo'q. Agar chindan ham niyati o'ldirish bo'lsa. Endi men zudlik bilan qochdim. Agar ortimdan quvgan taqdirda ham ko'rgan bo'lsangiz, mashinani to'xtatmasdan yurdim. Xuddi siz o'ylagan narsani o'yladim. Endi ular fosh bo'lib, nima deydi, maqsadiga erisha olmagandan keyin izimdan quvib, yana ham ko'chada battar fosh bo'lib qolishini o'ylab, izimdan quvmagan bo'lishi tabiiy deb o'ylayman. Siz keyingi paytlarda biron bir davlat amaldorini bir katta bir kirdikorni ochish ustida ishlayotganingiz yo'qmidi? Ha, agar ha degan javobingiz bo'lsa, o'sha amaldorni hozir ismini aytish shart emas. Endi bunaqalar ko'p, bitta emas. Yo'q, shunday konkret bir material tayyorlayotgandingizmi yoki yo'qmi? Aytamanki, bir nechtasi bo'yicha materiallarim bor. Xo'p. Tarmoqlarda bir surat e'lon qildingiz. Suratdan unda aks etgan odam maxsus qo'shin askari ekanligi tushuniladi. Surat tashlagan odam, suratni sizga tashlagan odam unda aks etgan kimsaning sizga hujum qilganlardan biri deyilgani to'g'risida yozgansiz, degani to'g'risida. Mandangiz qanchalik ishonchli? Menga yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda o'sha hukumatni, hukumat ichidagi bir nechta amaldorlarni o'ta bir keskin kirdikorlari haqida postlar qoldirayotgan bir akkaunt egasi aynan shu narsani tashlab berdi va bu bizdan sizga sovg'a dedi. Birinchi ahamiyat bermagan edim, keyin videolarni qayta-qayta ko'rish jarayonida aynan shu odamga o'xshab ketadigan odam haqiqatdan ham borga o'xshab ko'rindi. Uni ijtimoiy tarmoqqa joylaganimni ham aynan ko'rsatganman. Ko'rinishi, bo'y-basti, bo'yinlarni yo'g'onligi, kallasini qanaqa hajmda joylashganligi haqiqatdan juda o'xshab ketadi. U video, u odam menga video tasvirda hali e'lon qilmasimdan turib bergan. Sizga qanday hali hujum bo'lmasdan turib berganmi? Yo'q, hujum bo'lgan. Lekin biz video tasvirini kecha e'lon qildik. U o'sha hujum bo'lganini ertasi kuni berdi o'sha narsani kechqurun. O'sha sizga o'sha suratni jo'natgan odamni hozir aytdingiz, hukumatda ishlaydi dedingizmi? Qayerda ishlaydi dedingiz?
Yok. Hukumatdagilarni juda ochiq, jiddiy nima deydi, kirdikorlari haqida postlar qoldiradi. Ha, xo'p, tushundim. Qarang-da, siz qayerda post qoldiradi u? Facebook'ta mı? Telegram'da mı? Facebook'ta. Facebook'ta görüyorum. Hop. Karayında siz hiç oylap görmediniz mi? Oziniz ne? Uzara küreşeyotken, o şey tepelerde, uzara küreşeyotken, kandedir güruhlarını biri kolu da kural ve kurban bolup kalken de hesaplamayın siz mi? Sizden faydalanıştı ve kerek payette kurban kılıç, kımakçı buluştu. Qanday qilib foydalanishdi masalan? Yo'q, endi masalan ana o'shanday bir narsalarni sizga sizdirish orqali, hujjatlarni sizdirish orqali bilmayman, shunga o'xshagan bo'lishi mumkin-da. Bo'lishi mumkin, bu hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Yo, sizda ana o'shanday his yo'qmi? Mendan foydalanishdi va ana o'sha foydalanganlar kaltaklab ketdi yoki ularni düşmanları, düşman guruh, rakib guruh deylik. Aytyapman-ku, bu hayollar, bu variantlar ham bor hayolimda. Ha, yaxshi. Abduqodir. Keling endi mana insident bilan bog'liq gaplarni so'radim, keyin endi boshqa gaplarga o'tmoqchiman. Siz bilan Ozod Nazar doirasida bir necha marta gaplashganmiz. Qilayotgan ishlaringizdan xabarim bor. Biroq sizga qilingan hujum shu paytgacha tayyorlagan ko'rsatuvlaringizga yana bir nazar solishga majbur qildi meni. Va men bugungi o'zbek jurnalistikasining sifati va umuman jurnalist va jurnalistikaning vazifasi haqida gapirish lozimligi haqida o'ylay boshladim. Sizni so'nggi ko'rsatuvlaringizni ko'rib. Keling, sizga hujum arafasida e'lon qilganingiz bir ko'rsatuvingizdan parça ko'raylik. Buni qarang-a, prokuraturani qurish uchun shuncha pul topilibdi, shuncha imkoniyat qilinibdi. Lekin o'sha prokuraturaga keladigan yo'l bo'yicha xalqqa imkoniyat qilib berishga pul topilmabdi. Yana bu yerdan hozir nima, selektor qilibmi, Oliy Majlisga murojaatmi, projaatmi, bir narsa qilib Mirziyoyev chiqib olib har narsalar deb yotibdi. Og'ziga kelgan gapni gapirib, mahalla baymi, korrupsiyani yo'q qilamizmi, shuncha vazirlik tuzdik, bekorga qilmadikmi, bir narsa deb yotibdi. Odamda sal vijdon bo'lish kerak-da. Boyroq boshlaganingiz, shu gapni prokuraturaga borganingizni aytishni boshlaganingiz, men to'xtatib qo'ydim, mana mavridi keldi. Abduqodir, siz bu yerda shu materialda jurnalistlik qilyapsizmi yoki biror bir muxolif siyosiy partiyaning a'zosi sifatida gapiryapsizmi? Men bu yerda oddiy inson sifatida gapiryapman. Lekin materialingiz bir qarashda jurnalistikada jurnalistni materiali. Lekin siz o'sha materialning ichida chiqib olib aytayapman-ku, o'sha siyosiy muxolifni gapini qilyapsiz. O'zi bilsangiz agar, aslida jurnalistlar ham bir muxolifatni bir nima deydi, bo'g'ini hisoblanadi. Ya'ni bo'layotgan voqealarni oshkora fosh qilish, ko'rsatish, yoritish, qanday bo'lsa shundayligicha xalqqa yetkazish bu muxolifatga qaysidir bo'g'iniga kiradi. Va men yashirmayman, o'zimni mana shu hukumatga nisbatan keskin tanqidlar qilaman va buni qaysidir ma'noda muxolif yoki bo'lmasa muxolifatchi sifatida ham baholash to'g'ri deb o'ylayman. Oddiy fuqaro emassiz-da, Abduqodir. Siz oddiy fuqaro emassiz. Sizni 231 ming obunachingiz bor. Obuna bo'lmasdan ko'rayotgan yana bir bilmadim o'sha 200 mingdan 5 baravar ko'p odam yana ko'radi. Boring, yana million kishiga siz ta'sir qilyapsiz, ta'sir o'tkazyapsiz. Siz aytyapsiz, mana prokuraturani chiroyli qilib qo'yibdi, oldida asfalt qilinmagan loy bosib yotibdi deyapsiz. Menimcha, balki men adashayotgandirman, balki men boshqacha mutlaqo teskari o'ylarman. Siz asfalt qilinmagan, asfalt uchun pul ajratilgan
va o'sha pullar palon muddatda o'zlashtirilish kerak edi, lekin yeb ketdi degan narsani aytmayapsiz. Siz aytayapsiz shunchaki, balki reja bo'yicha endi asfalt qilinar va hokazo va hokazo. Bilyapsizmi? Siz buni o'rniga mana bunday siyosiy bayonotlar qilyapsiz va sizni ko'rayotgan million kishiga siyosiy ta'sir o'tkazyapsiz. Mana shuni shuning uchun paydo bo'ldi bu savol. Bu jurnalistikami yoki siyosiy faoliyatmi? Bu savolingiz sal menimcha noto'g'ri tahlil bilan berilyapti, chunki bilasiz, agar bir bino ochiladigan, bir binolar qilinadigan, qanaqadir tashkilotmi, uylarmi quriladigan bo'lsa, ko'pincha va asosan haqiqatdan ham uni yo'llari qilinib, o'sha bino faoliyatga topshirilgandan keyin hamma joy yaxshi bo'lib ishga tushadi u yer. Viloyat prokuraturasi ishlab yotibdi. Demak, u bino topshirilgan faoliyatga. Uni demak ishi tugagan. Faoliyatga topshirilishidan oldin uyga uy yo'llar qilinish kerak edi. Agar prokuraturaning ichida odamlar ishlayotgan bo'lsa, u qanaqasiga u faoliyat to'liq topshirilmasdan turib ishlashi mumkin? O'shaning uchun meni jahlim chiqdi. Nimaga prokuraturani zo'r qilib qo'yibdi-ku, lekin yo'lini rasvosini e'tibor bermasdan mana shunday qilib qo'yibdi degan. Prokuraturani o'rniga savdo markazi bo'lsa nima bo'lardi? O'shani aytayapman-da masalan. Mana hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, davlat uylari qurilyapti Sergelida yoki boshqa joylarida. Odamlar ko'chib o'tishi uchun avvalo yo'llarni ham yaxshilab qo'ygan. Aynan shu joylarni. Unga keladigan joylar, aynan yoki bo'lmasa shu domlarning atrofini odam yurib boradigan, yurib qatnaydigan. Bu prokuraturaning devorini tagi mana shunaqa o'yotibdi. Agar prokuratura faoliyat boshlagan bo'lsa, nimaga u birdaniga yo'lini ham qilib topshirilmadi? Xo'p. Mana gap qayta. Xo'p, faqat o'sha siyosiy his-hayajonlar haqida gapiryapman-da men. Voqeadan keyin Facebook sahifangizda mana bu postni e'lon qildingiz, lekin bu postni keyinchalik topolmay qoldik. Endi asabim taranglashyapti. Agar fleshkamni va telefonimni topib o'sha suiqasd qilganlarga chora ko'rib, masalani qonuniy hal qilmas ekansiz, qaysi viloyat hokimi, qaysi vazir va hokazo katta mansabdorlar, xodimlar qancha pora evaziga ishlarni hal qilib bergani va hatto bera olmaganigacha birin-ketin ma'lumotlarni ochiqlayman. Bu boshlanishi bo'ladi. Masala esa qaysi 200 lamachigacha yetib borishini ham tomosha qilasanlar. Qora kunga asrab qo'ygan ko'plab ma'lumotlarni endi ochiqlash payti kelgan ko'rinadi. O'zingdan ko'r endi. Hokimlar va vazirlarning kirdikorlari to'g'risida ma'lumotlarim bor, deyapsiz. Hujum qilganlarga chora ko'rmasalaring, ularni oshkor qilaman, deyapsiz. Agar ma'lumotlar bo'lsa, shunday ma'lumotlar bo'lsa, nima uchun shu paytgacha oshkor qilmadingiz? Chunki buni bir nechta sabablari bor. Ochig'ini aytaman, mana bu partiya tuzmoqchi bo'lgan holatlar bo'yicha yoki boshqa holatlar bo'yicha harakat qiladigan bo'lsam, menga ochiq-ochiq hukumat qarshi chiqishi yoki bir nechta kuchlar tizimlari qarshi chiqishini o'ylab, o'zimga nisbatan, o'zimga, ya'ni bu hukumatdagi bir nechta mansabdorlar bo'yicha kompromat yig'ib qo'yganman. Buni ochiq tan olaman. Yo'q, endi u kompromatni saqlab o'tirmaydi-da jurnalist. Topish bilanoq e'lon qiladi. Jurnalistni menim nazarimda jurnalistni vazifasi topding, yetkizding. Topding, yetkizding. Shu xolos. Pochtachi, pochtachi jurnalist. Xo'p, mayli. Topolmay qoldim postni. Siz o'zingiz olib tashladingizmi? Hozirgi ko'rsatganim. O'zim olib tashladim. Nima uchun? O'zim olib tashladim. Shu o'rinda rostdan ham hissiyotga berilganligimni sezdim. Aslida yozmasligim kerak edi. Tushundim. Sizga hujum qilingandan keyin tarmoqlarda Abduqodir pulimni yeb ketdi degan mazmundagi xabarlar paydo bo'la boshladi. Kechagi efiringizda bunday iddaolarga javob berdingiz. Siz surishtiruv jurnalistikasi bilan shug'ullanishingizni aytib kelasiz. Surishtiruvlaringiz uchun pul olishingizni yashirmaysiz. O'sha har bir materialingizni tagida
telefonlarınızı ham qo'yasiz. O'sha xizmat informatsion xizmat ko'rsatishga tayyorligingizni bildirasiz. Lekin surishtiruv jurnalistikasi uchun surishtiruv jurnalistikasi materialini bahslashuvchi tomonlardan biri puliga qilish bahsli masala. Bu haqda sizga o'zaro suhbatimizda aytganman. Abduqodir, advokatlik xizmati yoki iskuvarlik agentligi, detektiv agentligi ochib olsangiz bo'lmaydimi? Nega o'z ishingizni jurnalistika deb atayapsiz? Avvalam o'sha sizga aytganimdek tushuntirganman. O'zbekistonda masalan men qanaqadir grantlar olib ishlashim juda bir muammo. Menga homiylik qiladigan odamlar ham yo'q, chunki mana hukumat tepasidagi, eng tepasidagilarni tanqid qilishayman. Va oxiri buni bir yechimi odamlarga qilayotgan xizmatimni o'sha nima deydi? Har qanday joyda ham mehnat, harakat qiymati bo'lishi kerak. Oddiy bir ofitsiant ham 15-20 qadam yurib kelgan uchun yegan ovqatingizni 10-15% da miqdorida o'zini bir haqqini oladi. Men o'yladim, miyamni ishlatsam, aqlimni ishlatsam, imkon qadar tajribamni ishlatsam, nimaga bunga haq olmasligim kerak? Dedimda shartnomani ishlab chiqdim. Shartnomani bandlarida agar bizni jinoyatchilikka yetaklaydigan bo'lsa yoki bo'lmasa fitna qilishga, provokatsiya qilishga yetaklaydigan bo'lsa, shartnoma bir tomonlama bekor bo'ladi va pul ham qaytarib berilmaydi mana shunday qilingani uchun degan bandlari bor. Va bu nima shartnoma qiladigan odamga o'ziga o'qittiraman birinchi. Chunki mana shunday ish qilmasligi uchun o'qittiraman va shu shartnomalarni ko'rib turib rozi bo'lsagina, demak, buni maqsadi to'g'ri. Faqat masalani xolisona ochiq yoritib berishni so'rayapti bu degan qarorga kelib borib yoritaman. Lekin mana o'sha kechagi chiqishimda ham aytdim. Juda ko'p hollarda shartnoma qilmasdan, pulini ham olmasdan borib yoritib bergan jarayonlarim bo'lgan. Juda ko'p hollarda. Bilmadim. Abduqodirda bu yana bir izohim bor meni. Kechagi chiqishimda ham aytdim, adashmasam. Men ochiqdan ochiq aytaman, shartnoma orqali ishlashimni, masalan, murojaatchilarni murojaati bo'yicha shart surishtiruv qilishimni. Va bu O'zbekistonda yangilik emas. Masalan, Kunuzda ham o'zini shunday xizmati bor. Mana bu, mana bu, mana buncha turadi. Mana bu intervyu yoki mana bu narsani o'rganish mana buncha turadi. Mana bunday qilib yoritib berish mana buncha turadi. Yo, endi keling, hozir Kunuzni aralashtirmaylik va bilib bilmay hozir u Kunuzga malomat qilmaylik, lekin men qarangda, xuddi siz o'zingiz qilayotgan ishni jurnalistika demasdan boya aytdim, detektiv xizmati deb pulingizni olsangiz bo'laveradi. Advokat sifatida yoritish masalasini o'zlari keyin yoritishib olaveradi. Jurnalistika emas demoqchimanda bu. Yoki mana juda hozir yana og'ir savol beraman Abduqodir. Mana kompromatlarni e'lon qilmay turibsiz. Balki kutayotgandirsiz boshqa bir tomon sizga buyurtma berishini. Bo'lishi mumkin-da shundoq. Haq evaziga demoqchimisiz? Ha. Yo'q. Unaqa narsa ochiq aytaman, ko'p bo'lgan, lekin rozi bo'lmaganman. Ya'ni kimnidir provokatsiya qilib berish, haq evaziga kimdir nima qilib berish. Siz ham taniysiz, O'zbekistonda kerak bo'lsa ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lgan, ayrim ichida kerak bo'lsa deputatlari ham bor. Bu narsaga rozi bo'lmaganman. Yo'q, endi 1000 so'mga rozi bo'lmasligi mumkin, 10 mingga rozi bo'lmasligi mumkin. Bilyapsizmi? Millionga rozi bo'lishi mumkin. Men endi boshqa valyutada aytyapman. Shunaqa nimasi bor-da, xavfi bor. Shunday xavfi bor. Bilasizmi, bir narsani aytaman sizga. Buni avval ijtimoiy tarmoqda aytganmanmi yo'qmi, aniq esolmayman, adashmasam, umuman aytmagan bo'lsam kerak. Bir kuni xavfsizlik xodimi Allaqulov haqida uning xato kamchiliklari baribir senda bor, bilasan. Buni bizga ber deyishdi. Jonga tegib ketdi bu odam. Bo'pti, beraman dedim. 1 million dollar berasan, Mirziyoyev bilan intervyu tashkil qilib berasan, Saida Mirziyoyeva bilan intervyu tashkil qilib berasan dedi. Agar mana shular bo'ladigan bo'lsa,
Mayli Allaqulov haqida o'sha xato kamchiliklari bo'yicha ma'lumot beraman senga. Nimaga men bunday dedim? Chunki ular ikki dunyoda ham bu narsani qilib bera olmasligini bilganim uchun aytdim. Hayotda Mirziyoyev bilan intervyu tashkil qilib bera olmasligi, 1 million dollar bermasligi ularni bilganim, aqlim yetgani uchun aytaylar shunday dedim. Ular adashmasam 10 ming dollarmi, 20 ming dollar taklif qildi. Men shu pulni senga beraman, meni tinch qo'y dedim. Ochig'ini aytdim. O'zi unaqa pulim bo'lmasa ham aytaylar shu gapda. Mana bu gapni hech qayerda aytmagan edim, mana sizga aytdim. Allaqulovga kompromatiz bormidi yo'qmidi? Yo'q, endi hammaning xato kamchiliklari bo'ladi. Buni ko'rasiz, bilasiz. Demak, sizda hamma, demak sizda hammaga kompromat bor. Shundaymi? Yo'q, tushunmadingiz. Hamma eshiting, hammaning xato kamchiligi bo'ladi, buni ko'rasiz, bilasiz. Lekin qilayotgan ezgu maqsadlari, boshqa narsalari bo'lgani uchun bunaqa xato kamchiliklarni birovga aytib o'tirmaysiz. Masalan, siz ham bilasiz, meni kamchiliklarim bo'yicha, lekin uni ham siz ham doston qilmaysiz. Menda ham xuddi shunday. Har holda o'zbek jamiyati bilmadim o'zbek jurnalistikasini bugungi holat to'g'risida o'ylab ko'rish kerakka o'xshaydi-da. Abduqodir, so'nggi savollarim bilan siz shug'ullanayotgan jurnalistikani biroz tanqid qilganday bo'ldim. Muxlislaringiz va umuman tomoshabin men nimalarni nazarda tutganimni tushundi deb umid qilaman. Biroq jurnalistikaning sifati qanday bo'lishidan qat'iy nazar, jurnalistga hech kimning hujum qilishga hech kimning haqqi yo'q va bunday jinoyatni amalga oshirgan jinoyatchi jazolanishi lozim. Shunday bo'lishiga, sizga hujum qilganlar topilishi va jazolanishiga ishonasizmi? Men ishonmayman, chunki mana boya ham gapimda aytdim, fleshkamda aynan shu organ xodimlarini o'zi o'g'irlab ketdi. Mendan so'ramasdan mana fleshkangizni olyapmiz, mana bunaqangi xotirali fleshka ekan, nomi mana bunaqa ekan, mana shunga qo'l qo'ying yoki boshqa narsa qiling deyishmadi-da. Shundagina olib o'g'irlab ketib, hattoki o'zlari tan oldi ham olganligini, hozir beramiz dedi, baribir bermadi. Endi o'ylab ko'ring. Bitta arzimagan fleshkani menga ravo ko'rmayapti, bergisi kelmayapti. Bularni qo'lidan xolisona ishlab, haqiqiy qonunga, konstitutsiyaga amal qilib ishlashiga siz ishonasizmi? Masalan, men ishonmayapman. Uning ustiga mana biz kecha ozgina bir uyimiz atrofidagi kameralarni o'rganish harakat qildik. Aynan o'sha boyagi suiqasd qilmoqchi bo'lganlar chiqib kelgan tomonda apteka bor ekan. Aptekani biz tomonga qarab turgan kamerasi bor ekan. Borib aptekadan so'radik, shu kamerani bir video tasvirlarini ko'rsak bo'ladimi deb. Lekin u egasi aytdiki, kecha o'sha voqealarda bizdan o'sha xodimlar kelib so'raganida ularga ham aytdik, bu kamera aynan shu kamera ishlamayotganligini aytdik dedi. Tasavvur qiling, Toshkentdagi joy kamera bir necha oydan beri ishlamay yotar ekanda tuzatmas ekan. Men masalan bunga ishonmadim. Xo'p, shu kunda oxirgi savol. Shu kunda mana siz bilan 26 dekabr dushanba kuni gaplashib turibmiz. O'zbekistonda kech soat 5 bilan 6 orasida gaplashib turibmiz voqeadan 3 kun o'tganda. O'zingizni, oilangizni xavfsiz deb hisoblaysizmi? Xavfsizligingiz ta'minlangan degan bir ishonchingiz bormi? Voqeadan keyin ichki ishlar bo'limi bir qandaydir post qo'ygani to'g'risida uyingiz oldiga bir quloqimga chalindi. Shu gap rostmi? O'sha kunni ertasiga haqiqatan ham mashinada, ichki ishlar mashinasida bir nechta xodimlar uyimni qarshisida turib shu qarab turdi, kim kirdi, kim chiqyapti. Lekin ko'chaga bir aslidim bilan biz chiqib keldik, ayrim masalalar bo'yicha o'sha sud med ekspertizasi bo'yicha adashmasam shu chiqib qaytib kelganimizdan keyin ular yo'q edi. Va mana bugun ham yo'q. Rahmat Abduqodir, Ko'zgu informatsion xizmati rahbari jurnalist Abduqodir Mo'minov bilan u bilan bog'liq 23
dekabr cuma akşamida ro'y bergan insident yuzasidan suhbatlashdik. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Görüşgünce.